بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيزلر bugünkü مبارك tayında barcha kitobxonlarimizni xosatan kitobga muhabbatli bo'lgan, kitobsiz o'zlarini hayotlarini tasavvur qila olmaydigan va yana ham xulosaroq qilib aytadigan bo'lsak, marhum ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining muxlislarini muborakbod qilamiz. Chunki mana hozir biz turgan ushbu makon, ushbu manzil ziyo, ma'rifat, ilm tarqatadigan bir manzil bo'lib qayta ta'mirdan o'tdi. Bundan bir necha yillar avval marhum ustozimiz bilan birgalikda aynan shu joyda mana shu ziyo tarqatadigan, ilm ma'rifat tarqatadigan bir do'kon ochsak, shu joyda kitoblarimiz va albatta ovoz yozilgan lentalar yoki suratlar bilan birga tushirilgan lentalar sotilsa, xalqimiz mo'min musulmonlarni kitobxonlikka o'rgatsak, odatlantirsak, sekin-sekin shu narsa rivojlanib borsa, xalqimiz o'rtasida tarqalib, nashr bo'lib borsa degan ma'nolarda ochilgan edi. Ustozimiz marhum shayx hazratlari asos solib ketgan ushbu manzilda mana qayta ularning o'g'illari, ya'ni Ismoiljon, Muhammad Yusuf sabablari bilan qayta ta'mirlandi, go'zal bir holatga keltirildi. Har taraflama badiiy ko'rinishlari ham, bu yerda bor adabiyotlar ham, kitoblar ham, hamma-hammasi havas qilsa arzigulik. Endi faqatgina mana shu joyga albatta kitobxonlarimiz tashrif buyurib, bu joydagi ishlarni yanada rivojlanishi, bu joydagi kitoblarni o'qilinib, savobli ishlar yanada ko'proq joriy bo'lishiga o'z hissalarini qo'shishlarini albatta Allohdan umid qilib qolamiz. Azizlar, shu bilan birga yana bir narsani aytib o'tishim kerak. Alhamdulillah, hozirda mana hurmatli yurtboshimiz taraflaridan juda ham keng ko'lamli islohotlar olib borilyapti. Xosatan biz endi diniy soha mutaxassislari bo'lganligimiz tufayli bizni mana diniy idoramizda ham, ya'ni O'zbekiston musulmonlari diniy idorasi rahbari muftiy hazratlari boshchiligida ham shu prezidentimizni topshiriqlarini bajarish jarayonida juda ham katta keng ko'lamli o'zgarishlar, islohotlar, xayriyatlar, yaxshiliklar, ko'zni quvontiradigan, dinni yayratadigan mo'min musulmonlarni bu xursandchiliklarni ko'rib quvonchlari qalbiga sig'maydigan darajada yangiliklar bo'lib turibdi. Ushbu yangiliklarni albatta hammasi xalqimiz uchun xayriyat, yurtimiz uchun barakot va mo'min musulmonlarimiz uchun esa undan-da yaxshi bir fazilatli ishlardandir. Xosatan yurtboshimiz biz yoshlarni, xosatan yurtimizdagi yoshlarni juda ham ko'p kitobxonlikka qiziqtiryaptilar. Kitobxonlik to'g'risida ko'p gapirdilar. Bu to'g'risida bir qancha uchrashuvlar o'tkazdirdilar. Marhum ustozimiz shayx hazratlari esa xuddi mana shu narsani bir necha yillar avval ko'ra bilganliklaridan, hattoki bu borada katta bir dorul fununni joriy qilib ketdilarki, mana uni natijasi o'zlarining davrlarida ham bo'ldi. Mana o'zlari endi oxiratga rihlat qilganlaridan so'ngra u zotning o'g'illari Ismoiljon, Muhammad Yusuf ham davom ettiryaptilar. Ularning atroflarida hazratimizni, ustozimizni o'nlab, balki yuzlab shogirdlari va yana ham kengroq oladigan bo'lsak, bu doiran minglab, balki millionlab muxlislari ham xuddi mana shu ishlarni davom ettirishga o'z hissalarini qo'shib turibdilar. Yana yurtboshimizni ajoyib bir gaplari bor. Bu ham bo'lsa, agar bir tadbirkor ikkita odam uchun ish o'rnini yaratadigan bo'lsa, shu tadbirkorni boshimga ko'tarib yurardim deganlar. Uni qarangki, mana hazratimiz, ustozimiz, shayx hazratlari 1, 2, 10, 15, 20 emas, balki yuzlab insonlarni, xosatan yoshlarni boshini biriktirib, ularni bir joyga jamlaganda ham ilmu ma'rifat atrofiga jamlab, ilmu ma'rifat bo'lganda ham xalqimizni din-diyonatga bo'lgan, ixlosga bo'lgan, muhabbat, e'tiqod, sof islomiy aqidani o'rganishga bo'lgan ehtiyojlarni qondirish ma'nosida shunday katta bir dorul fununni joriy qilib ketganlarki, alhamdulillah, ustozimizni xayrli xizmatlarini natijasi o'laroq mana hozirda Hilol nashr matba markazida bo'lsin, yoki u yerdagi Grand ta'lim o'quv markazida bo'lsin, yuzlab yoshlar avvalo xizmat bilan ta'minlandi.
minglab yoshlar esa ilm ma'rifat olib o'sha joyda o'zlarini dini diyonatlari haqidagi to'liq mukammal musaffo haqiqiy ahli sunna val jamoa haqiqiy hanafiy mazhabiga muvofiq bo'lgan ma'lumotlarni olish imkoniyatiga ega bo'lib turibdilar. Biz umid qilamizki, mana shunday keng ko'lamli ishlarni joriy qilib bunga asos solib ketgan marhum ustozimiz ruhlari doimo shod bo'lsinlar, oxiratlari doimo obod bo'lsinlar. Ularning oila a'zolari, o'g'illari Ismoiljon va qolgan hamma shogirdlari, muxlislari tarafidan har bir mana kitob nashrdan chiqqanda, uni o'qilganda, unga qaralganda, undan bir ma'lumot olib foydalanganimizda albatta savob hosil bo'ladi. Mana shu savoblarning hammasidan marhum ustozimizni ham ruhi poklarini Alloh taolo bahramand qilsin. Doimo ruhlari shod bo'lib tursin. Qabrlarini esa Allohim jannatni bog'lariga aylantirsin. Bu dunyoda qanday maqom martabalari ham dunyoviy tarafdan ham diniy tarafdan ilmiy ma'rifiy tarafdan yuqori bo'lgan bo'lsalar, millionlab insonlarni mu'min musulmonlarni ustozlariga aylangan bo'lsalar, oxiratdagi maqom martabalar bundan-da yuqori bo'lsin, bundan-da oliy bo'lsin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan birgalikda jannatda ham suhbat bo'lishlik, shahidlar, shuhodolar, solihlar, siddiqlar, nabiylar bilan inshaalloh suhbatdosh bir doira bir halqada o'tiradigan darajada bo'lsinlar deb duolar qilib qolamiz va mana shunday xayrli ishlarni yanada bardavom bo'lishligida bu Hilol nashr matbaoning xodimlari, xosatan rahbarlari Ismoiljon Muhammad Yusufga omadlar tilaymiz. Allohimni o'zi qo'llab-quvvatlasin. Bu ishlar bardavom bo'lsin. Alloh yanada barakotli aylagan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.